Doğum javoblar. Prof kurs uchun bu aslida noroziligimi, u kishi norozi bo'lsa ham pul kelmasligi mumkinmi? Siz aksittirish qonunini bilasizmi? Turmush o'rtog'ingiz yo'q. Turmush o'rtog'ingiz ichingizdagi eng asl javobni beryaptilar. Masalan, men birinchi prof kursga o'qiganman. Hech qanaqa seminar, treningga o'qimasdan birinchi prof kursga o'qiganman. O'shandan keyin psixolog bo'lsam, qaysidir kurslarga turmush o'rtog'im ruxsat bermagan bo'lishlari bermaganlar. Bu meni ichim bilan bog'liq bo'lgan. İkincidən, öşə kurs kerak bilməsi, atrofumuzdakilə yox deydi. Siz vəziyyət aldı da egilməyəsiz de. Bir mərtdə turmuş ortağız ki, daha xoğub deyip görmədiz. Məli, yoxulmasa mən məli deyip görmədiz de, yox. Kuraşasız siz. Vəlki, yoxulmaq üçün bir gün ustazız ki, mən yoxuyman deyip qoyganmısınız. Kimlə qədər, anama yoxuyman deyip qoyganmısınız de. Endi ular gəndi mə deyim mən, erim yox deyicə. Vay kal kal eri yo'q debdi, hal qila olmabdi erini. Sen boshqa ayollardan biror nota bormisan yoki hal qila olmaysan deydi hozir. Ular gapirmaydi. O'zimiz shunaqa o'ylab, to'qib, bichib bu yoqda kurashaveramizda. Xo'p deb ko'rasiz. Yozib olinglar. Pul kelmayotgan, bugundan boshlab pul kelmayotgan hamma narsaga xo'p, bo'lsan kelishing kerak emas ekan deb boshingizni egasiz.